Mana 10 fevralga qo'yilgan черешня larimiz kurtayladi mana o'sha. Mana. Bugun sanamiz 28 mart 2025 yil. 2025 yil 10 fevralga qo'yilgan mana bular, mana. Черешня qo'yilgan mana takdan, mana. Bu asli yerdagi ona daraxt sho'rgilos bu. Mana. 100% tutgan mana bular. Mana yerdan qo'yilgan bular. Bular endi ishlayapti bular. Bog'imiz yaxshi, ajoyib bog'. Daraxtlarimiz hammasi gulga kirgan, hammasi payvand. Mana bular xurmo daraxtimiz bu. Shkolatli xurmo bular. Mana bular mayski giloslar, mana bular. Mayski giloslarimiz ko'p. Bularni ham Xudo xolasa bu yil erta bahorga, fevralga mana bularga ham cherishni o'rnatamiz.